Assalamu alaikum. I'm vlogging my day. Yeah, vlogging. How was your day, man? Japonya'da. Then we had to like drink like beers, bro. And I went to bed. Bitirgan keldik mana. Kursdoshlar bilan. Rosa. Assalomu alaykum hammaga. Uzoq tanaffusdan keyin mana yana video olishni boshladim. Ozgina ishlar, o'qishlar boshlandi. Video olishga, montajlarga ko'p vaqt ketadi. Bugun Xudo xolasa o'qishim haqida, Yaponiyadagi studentning bir kunlik hayoti haqida video olamiz. O'qishimni, qayerda o'qishimni, nima o'qishimni ko'rsataman bugun. Boshqa o'zbek kursdoshlarni hammani ko'rsataman. Videoni oxirigacha ko'ring. Yoqsa like, yoqmasa ham iloji yo'q, baribir like bosasizlar. Shuna qilib ketdik unda. Bekatga ham yetib keldim. Bu yerga velosiped qo'yib, poyezdga chiqib ketsa bo'ladi. Anda bunaqa studentskiyim bor. 1 oylik sotib olganman. Bizning bekatimdan o'qishgacha oyiga $20, shu 200 ming atrofida to'layman. O'zimiz ham kelyapti, shunga chiqamiz. 5 ta bekatdan keyin universitetimiz bekati keladi. O'qishimni bekatidan ham chiqib oldim mana. Narsa ko'rsataman, hayratga tushmasning iloji yo'q-da. Birinchi qavat 2, 3, 4 qavatli yo'l ekan. 4 qavatli yo'l mana. Bu tepadagi highwaylar, pullik yo'llar uzoqroq joylarga tez yetib borish uchun shunaqa qilingan. Sunshine Targoviy Center. Shu yerdan kirib suv to'ldirib olamiz. Muji degan mana qizil do'kon bor. Shunaqa idishim bor. 0.5 litrli suv. Shu yerdan bemalol to'ldirib olaveramiz. Tepa-tekin. Xohlagan odam kirib suv olib ketishi bo'ladi. Filtrlangan toza suv. Just so I can hold you closer. Oh, my heart, just so I can feel it break. I'm a lot, but I would never be a loner. To never love and all. Otasiga rahmat bunaqa narsa qilganlar. Mana bizning kampusimiz. 28 qavat shunaqa. Asosan 14-etajgacha darslar bor. Undan tepasida professor xonalari shunaqa. Tokyo International University. Shunaqa qilib yetib keldik. Student ID'ni nuqtagizamiz, ketaveramiz. Busiz umuman kirish mumkin emas. Bu yerda mana kirovishda Starbucks kofelari bor. Bemalol ichib. Bu yerda main hall. Shu
Şu yerdan kirib ketilaveradi. 10-qavatda kutubxonamiz. Shu yerga qarab boramiz endi. Ham chiroyli kampusimiz. Bu yerdan kirishdi kutubxonamiz. O'zi aslida video olish mumkin emas kampus ichida. Shunga ko'rsatmasdan olyapman. Bu yerda Skytree, Yaponiyadagi eng baland bino. Hozir o'zbek studentlari bilan ko'rishdim. Jahongir mana. Kichkina. Neysiz o'ylayman, o'g'lon, mana Nodiraxon. Yaponiyada. Chiroyli qilib o'g'layapman. Yaponiyada deb qo'ying. Yaponiyada. Instagramda necha mingta bo'ldi obunachingiz? 54 ming. Bundan keyin mana 100 ming bo'ladi. Shu videodan keyin. Jahongir ukamiz mana 2009 mi deysiz? Necha yil? 2011 aka. 2011. Metrga bilan kelganman Yaponiyaga. 2007 mi shunaqada bu ukamiz? 2006 aka. 2006? Hazırlaşman. Ha 2006. Ha. Hozir nechanchi kurssiz? Ikkinchi kurs. İkinci kurs, ikinci semestr yo'l past 2006 o'tdi tamam. 2007 yil maktab bitirdi o'zi. 7 yil endi bitirdim. 2 yil oldin kirgansiz maktabga? 1 yil oldin. Kimindi? Muhammad. Ya bu Telegram'da gösteriyorlar size bu. Qarang o'zi. Ha, Yo'layapti. görüyor mu mana? Nima gaplar? Nurik Japan. Gaplar ko'p. Hozir qarangchi, o'rigimiz pishdimikin? G'o'raligida yegandik. Dochi deysizlarmi? Biz g'o'ra deymizda. Oo, kattaligini qarang mana. Zotga olganmiz. O'zbekida qolmagan lekin. Voy, ana Jahongir. Oldidan o'tib ko'rsating. Oy, rahmat. Voy, mana hamma olib qo'ydi. Bu hali pishmabdi-ya, iyun bo'lyapti-yu. Bu haqiqatda o'rikmi? Mana shu zo'r bo'lib qoldi. Yaponiyada. Qancha egasi kelyapti? Oling endi bitta. Oo, ana. Shuna qilib yuramizda mazza qilib. Uy. Qani yeb ko'raychi. Taxir-ku, Tuzi yo'qmi? Bo'ladi. Kafeteriyada bor. O'zingiz sopkisiz birarsiz. Mana g'o'ralarimiz ham bor. Kampusimizda. Bu yerda fitness bor zal. Kichkina fontancha. Hech kim ikkinchi parasi yo'q mana. Aylanib yurishibdi. Nima ovqat yeylik endi va nima yeymiz endi? Kafeteriyada kirib ko'raylik. Bajaraga Vazir hozir chiqadi. Hozir chiqamaydi. Olyapsizmi? Yo'q, video olyapman. Qilyapsizlar. Olyapman-da bu. Maylimi? Qaysi sohada o'qiysiz?
digital business and innovation. Marketing. Raqamli Biznes va innovatsiya. biznes va innovatsiya shunaqa. Business economics, a? Business economica. Muhammad ikkalamiz bu yerda international relations. Abid qilgan keldik mana kursdoshlar bilan. Gastro degan restoranchamiz bor kichkina. Fried potato, keyin mayonezli pizza. Chimliklar. Olim mebosi. Zakazimiz ham kelyapti. O'g'rining chiqani? Bitta potato. Hammasi siradimi? Kattaligini qarang, uni uzunligini. Ikkita pizzamiz bor ekan. Ikkitasi keladi hozir. Ana ovqatimiz. Ko'rinyaptimi? Lit my darkest, love is the hardest, but faster, faster, faster I go. Gold in my pocket, I made a promise, and harder, harder, harder I hold. Love it like I love it till my love runs out. Give it like can't give it till I hit the ground. Bino kattaligini qarang. Nestovandan past ekan lekin shu. To'g'ri hisobladikmi? Yo'q, qo'linglarda qarichilab chiqdi. Yo, ana internetdan haqiqiy razmerini o'lchab ko'rdim-da. I love it till I never look out. Jahongir ukam bilan endi yapon tili darsiga chiqamiz-da. Menga o'qib tajribangda 3-pari endi yapon tilidan. Qattiq ishlamasa bo'lmaydi. o'qib tajribangda 10 floor. Darsimizning 4-etajida mana tepadan zo'r ko'rinadi, ko'rsatamiz hozir. Doors are closing. Faster, faster I go. Gold in my pocket, I made a promise, and harder, harder, harder I hold. Love it like I can't love it till my love runs out. Give it like I can't give it till I hit the ground. Never loved myself enough to let it down. I love until I'm never the count. Yapti, nima deb qo'shiq aytyapti? Bizani universitetda madhiyasi har kuni eshitamiz shuni. Madhiyamiz ham bor. Har kuni soat 12:40larda qo'yadi shuni. Darsxonamiz hozir. Yapon tili o'tamiz bu yerda. Hozir o'qituvchimiz ham keladi sinsa. Xo'p, universitetga haftada 4 kun kelaman. 3-paridan 5-parigacha. Chorshanba, shanba, yakshanbadan har kuni yapon tili darsim bor, 3-pari. Keyin boshqa shu xalqaro aloqalarga doir darslar bor. Yapon tili o'rganadigan dars. Reading kitob. Workbook exercise qilamiz. Yangi so'zlar. Yomomono desu ka? Sensei, kyo blog yattemasu. YouTube. YouTuber ですよ、先生。こんにちは。YouTube やってます。はい、日本のいろいろな場所を見せて、まあそうですね、最近始まったばっかりなので。夜中の汽笛についてある。Sure. Ayub, how are you? I'm good. This is my friend from India. We taking same class, right? Yeah.
Yapon tili darsi tugadi. Endi keyingi dars International Relations of Southeast Asia. Unda uxlab o'tiribdi germaniyalik do'stim. Keyingi dars kutib o'tiramiz endi professor. Fuck yeah, bro. Hello, What the hell? German man. German man. This is the guy who helped this guy pass all of his classes because he's just an IR god. This is the like first time. Holy shit, bro! This thing like Yeah. this is like a good one, bro. Yeah, it was. damn. Good I've, one. I've like never seen like anything like this before. DJI, bro. And so like, what do? You like just walk around and like. Use the mic. Oh no, you go like. Hello, ladies and gentlemen. So my first question is. Assalamu alaikum. Assalamualaikum assalam. Astaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Then we had to like drink like beers, bro. And I went to bed. Which country are you from again? Kenya? Uganda. Somalia? Really? Yeah. Come on. Ghana. Like this. I'm vlogging my day. Yeah, vlogging. How was your day, man? Not bad. Assalamu alaikum. Walaikum salam. What did you eat today? I ate pizza. Hello, guys. Welcome to my YouTube channel. Thank you guys. See you in the class. Yeah, I'll be there in like. Yapon dostumuzu ko'rib qoldim. Assalomu alaykum. Hello, konnichiwa. Hello, konnichiwa. Hey, Tokyo. TikTok. TikTok? TikTok. Yeah. Yeah. Rosa. Jozu. Yamasene. Nice to meet you. Thank you, bro. Vaziraxon. Shunaqa uzun bo'ladimi? Bo'larkanda. Qo'ysak. Salom bering endi hammaga. Assalomu alaykum hammaga. Necha pul berasiz endi video tushayotganiga? 5000. 5000 yen. Bitta bolangiz bor, o'sha chiqasiz. Bir xil semestr, bir xil dars olamiz. Keyin bilmaganlarini faqat mendan so'raydi. Birinchi para tugadi hozir. 5-paradan oldin ozgina tanaffus qilib terrasda turibmiz. Bir kunda nechta darsingiz bor? Bir kunda 3 ta darsim bor, 4 kun beraman. Shuna qilib darsni ham tugatdik, 5-para tugadi. Endi uyga qarab yo'l olamiz.